Assalomu alaykum. Bu Behzod Shuhrati va web kurslarimga xush kelibsiz. Web kurslarimda siz saytlar yozishni o'rganasiz. Sayt o'zi nima? Google ga kiramiz. Mana shu oxiridagi nuqta nimadir deb tugaydiganlar, shu hammasi sayt masalan, eng taniqli bo'lgani google.com. O'sha narsalar qida ishlatamiz va asosni masalan, rasmiy sayti mana bu. Bu internet tezligini o'lchash uchun sayt mana ko'rinishi oddiygina bo'lgan. Keyin shu web kurslarini tugatganlaringizdan keyin ana shu web kursimizda, ya'ni HTML, CSS va JavaScriptlarni tugatganingizdan keyin o'zingiz ham shunga o'xshagan saytlarni yoza olasiz va shu kursimiz davomida kichkina-kichkina loyihalar qilamiz. Masalan, mana bunga o'xshagan o'yinlar kodlarini yozishni o'rgataman. Xo'p, birinchi bo'lib eng birinchi ishimiz bu kompyuterni ingliz tiliga o'giramiz. Chunki men o'zim inglizcha ishlataman va IT sohani tanladingizmi? Sizga ingliz tili kerak bo'ladi va men bu keyword deydi, kalitli so'zlari inglizcha bo'ladi. Xo'p, uchun o'tkazish uchun pulsni bosasiz, nastroykaga kirasiz. Keyin time and language, vremya yozib turgan bo'ladi. Keyin uchinchisini bosib, shu yerdan o'zgartirsangiz bo'ladi. Xo'p, o'zgartirganingizdan keyin saytni yozish uchun bizga ikkita programma kerak bo'ladi. Bitta browser va kod yozish uchun code editor kerak bo'ladi. Men o'zim Google Chrome browserini ishlataman, chunki tez va o'sha developerlar, o'sha programmistlarga juda ham web developerlarga juda ham qulay. Ko'plari shuni ishlatadi. Agar Google Chrome bo'lmasa, uni tortib olamiz. Windows knopkasini bosasiz, keyin yozasiz Explorer. Bu ham browser, lekin buni saytga ishlatish juda noqulay. Xo'p, bunda yozamiz. Google Chrome download chiqib keladi. Mana o'zining rasmiy saytidan tortib olamiz. Hoziroq qilamiz. Xo'p, bosganingizdan keyin saytga kirganingizdan keyin mana shunaqa page'ga o'tadi va download Chrome'ni bosasiz. Xo'p, bu o'z avtomatik tarzda tortib bo'lish kerak edi, lekin internetingizga bog'liq-ku. Sekin ishlasa, men bu linkni bosishingiz kerak bo'ladi, agar o'zi chiqib kelmasa pastda. Xo'p, mana bu narsani pop-up deyiladi. Men o'zim shunaqa keywordlarni inglizcha aytib o'taman. Xo'p, runni bosamiz tortib olish uchun. Tortib bo'lgandan keyin bu o'zi avtomatik tarzda ustanovka qiladi Chrome'ni kompyuterimizga. Browserdan chiqib ketamiz. Kerak emasmi? Google ustanovka bu bo'lganidan keyin yarlik chiqadi, demanikidek. Yarlikka keyin shu yangi browserga Google Chrome'ga kirib, Visual Studio kodini tortib olamiz. Nimaga desangiz, Visual Studio yengil va juda kuchli programma. Yengil degani juda ham kuchli kompyuter kerak bo'lmaydi buni bu programmani ishlatish uchun, oddiy kompyuter ham ishlata oladi tezgina. Xo'p, VS Code download Visual Studio Code, xuddi shu narsani bosamiz. Keyin kompyuterizni sistemasiga qarab xohlagan versiyasini tanlasangiz bo'ladi. Menga Windows kerak. Windows'ni
tanlayman ve tortishni boshlaydi. Bu mana bu fayl 76 MB atrofida bo'ladi. Hammasini tortib mana bu Lunda to'li bo'lganidan keyin mishkan o'ng tarafini bosasiz da show in folder deb bosasiz. Show in folder fayl qayerga o'sha qayerda yuklanayotganini ko'rsatadi. Qayerda turganini ko'rsatadi show in folder. Keyin to'li bo'lganidan keyin qilasizlar. Men esa cancel qilib turaman chunki men o'zi tortib bo'lganman bu narsani. Tortib bo'lgandan keyin show in folder qilganingizdan keyin xuddi shunday belgili bitta fayl chiqib turgan bo'ladi. Ikki marta bosasiz ustunlikka qilish uchun. Chiqib ketamiz, rozi bo'lamiz. Bu qayerda ustunlikka qilishni so'raydi. O'ziniki o'zi qo'yilgan joy ham yomon emas. Keyin bu narsalarni belgilab o'tamiz, tez. Keyin ustunlikni boshlaydi. Xo'p. Ikkita kerakli programma ustunlikka qo'yilik. Endi hozir men sizlarga HTML'ni farqini, HTML'ni, CSS'ni va JavaScript'ni farqlarini tushuntirib o'taman. Undan keyin bitta kichik programma yozamiz. Ana shu brauzerga Hello World degan so'zni chiqarib turadigan. Xo'p. HTML bu o'zi sayt HTML saytda nima borligini yozish uchun kerak bo'ladi. Mana bu saytda nima borligi HTML ga tegishli. Saytda dizayni, o'sha nima borligini dizayni CSS ga tegishli, mana ko'rinishi. Saytda aqlliligi, masalan, bitta joyda bosib joy o'zgarishi yoki to'g'ri noto'g'ri narsalarga javob berishi bu JavaScriptga tegishli. Hozir saytimizda JavaScriptsiz ham, CSSsiz ham ishlatib, faqat HTMLni o'zida ishlatib ko'ramiz. Mana shu ko'rinish faqat HTMLda yozilgan bo'ladi. Bu bunga dizaynni qo'ysak, ya'ni CSS faylni qo'ysak, mana bunga o'xshagan chiroyli ko'rinishli dizaynlik sayt saytga o'zgaradi CSS faylni qo'ysak. Keyin JavaScript hozir dizaynni qo'shganimizdan keyin mana knopkalari ishlamaydi. JavaScriptni qo'shgandan keyin bitta yangilab olamiz va ana endi ishlashni boshladi. Masalan, qiyinligini tanlayman. Bu 28 bo'ladi. 28 deb yozaman. To'g'ri deb chiqqani, yashil yozuvdagi to'g'ri deb chiqqani shu JavaScriptga tegishli. Ya'ni o'sha to'g'ri yoki noto'g'rilik logikasi, saytimizning logikasi JavaScriptga tegishli. Bu narsalarga hali qayta-qayta ko'p o'tamiz va hozir bitta videodan tushunib olmasanglar, ko'p o'ylamanglar, hali ko'p kelamizda bitta-bitta tushunib olasizlar. Endi bitta programma yozamiz, Hello World yozuvini chiqarish uchun. Birinchi bo'lib desktopga folder ochamiz. Folder ikki yo'li bilan ochsa bo'ladi. Folder bu papkada. Keyin new mishkan o'ng tarafini bosasiz, newni tanlaysiz, yangi nimadir dedi. Folderni tanlaysiz. Bu birinchi yo'li. Tezroq bo'ladigan yo'li Ctrl Shift va N knopkasi. Ctrl Shift N o'sha yangi papka ochish uchun shunga o'xshagan qisqartma yo'llarini kursim davomida tushuntirib o'taman. Ishni tezlashtiradi. O'sha papkaga kirib, keyin text fayl ochamiz. Ya'ni o'sha yangi new va usul ketdi. New text document. Mana text dokumentni ochdik. Lekin bizga text dokument kerak emas. Bizga HTML fayl kerak. Faylni nomini o'zgartirish uchun viewga kirasizlar. Keyin optionsga kirasiz. Change folder shunga kirasizlar. Keyin view, yana viewni tanlab hide extensions for known file types ana shuni belgilangan turadi. Ko'pincha ana shuni o'chirib qo'yiladi.
o'chirib qo'yib apply keyin okay. Buni o'zgartirganingizdan keyin hammasini belgilab HTML ning nomini index.html qo'yaman. HTML. Hozir men faylni formatini tekstdan HTML ga o'tkazdim. Browser o'qiydigan format, ya'ni HTML ga o'tkazdim. Xo'p, mendan so'radi, "Rostdan ham o'tkazmoqchimisiz o'sha formatni?" dedi. "Ha." Mana. Sizga bo'lsanglar, men bu belgisi ham o'zgardi. Endi bu Google Chrome da ochiladigan fayl bo'ldi. Bundan chiqamiz. Hech nima yo'q. Chunki hech nima yo'qligining sababi biz hali bu men bu faylda hech nima yozmadik. Bu faylni olamiz, chap taraf bilan bosib turib code editorga ustiga tashlaymiz. O'sha papkani ochamiz. Ichi bo'mbo'sh mana. Endi hello world deb yozamiz. Bu hamma yangi programma boshlan o'rganishda boshlanganda kerak bo'ladi. Kerak bo'lmaydi, barakali so'z. Men o'zim ham ko'p ishlataman. Yangi tillar o'rganayotguncha eng birinchi programma shu hello world deb yozuvini chiqarish bo'ladi. Hop, hello world deb yozamiz. Keyin buni saqlaymiz. Faylni o'zgartirganimizdan keyin saqlab qolish kerak. Fayl qilamiz. Save qilamiz. Shuni bosamiz. Yoki qisqaroq yo'li control save qilamiz. Control save. Control save qilganimizdan keyin browser o'zi avtomatikki ochmaydi buni. U uchun bizga mana bu refresh refresh button dedi. Uni bosishimiz kerak yoki F5 ni bosishimiz kerak. F5 ni bossak ham refresh bo'ladi. Xo'p, bugungi videoga shuni tushuntirmoqchi edim. Birinchi kichkina programma va kelasi videolarda elementlarni o'rganamiz. Element bu ishlanishning asosiy qismi. Unda ichiga narsalar yoziladi. Qisqasi asosiy qismi. O'shani kelasi videolarda o'rganamiz. Rahmat.